salqin saharlarda bodom gulida, binafsha labida, yer labida bahor, qushlarning parvozi, gullarning nozi, baxmal vodiylarda, qirlarda bahor. Qancha sevar eding bag'rim bahor, o'rik gullarning eding maftuni, har uyg'ongan ko'kdak hayot bergan kabi ko'zlaringga siltib o'pardim. Mana qimmatligim yana bahor, seni izlab yurdi kezdi sarsari, qishning yoqasidan tutib so'radi seni, u ham yosh to'kdi-yu chekildi nari. Seni izlar ekan bo'lib shtabroda, sen yurgan bog'larni qidirib chiqdi, yozib ko'rsatay deb husni ko'rkini yashil yaproqlardan qidirib chiqdi. Topmay sabr tugan bo'ron bo'ldi, jarliklarga olib ketdi boshini, Farhod tog'laridan daraging izlab, soyliklarga qulatdi tog'ning toshini. Qirlarga ilk chiqqan mo'ychonlardan qayda shoir deya aylan so'roq, hammada sukunat mayuslik ko'rib, horib charchab keldi toqatlar toq. So'ng jilo bo'ldi-yu kirdi yotog'imga, Xulchar va Omonning o'pdi yuzidan, singib yosh kuydirgan zafar yanog'imga, sekin xabar berdi menga aslan. Lekin yotog'imda seni topolmay, bir nuqtada qoldi uzoq tikilib, yana yo'l keldi-yu kezib sarsari, mendan so'rab ketdi qalbimni tilib. Qo'shig'ir mavjlanib bir daryo oqqan, baxtim bormi deya yetgan so'roqlar meni she'rga o'rab siqlanib qoldi. O'rik gullariga to'lmaydi nega, yelda xilpiratib jingala sochim, nega men keltirgan sho'x nashidaga peshvoz chiqmaydi u yozib qulochim. Qani o'sha kuychi hayotchan yigit, nechun ko'zingda yosh turib qolding lol, nechun qora libos sochlaringda oq, nechun bu ko'klamda sen parishon hol. Qanday javob aytay voldir tillarim, baridan tutdim-u keldim qoshingga, u ham g'aming bilan kezdi aftoda, tutib turolmayin qabring toshiga.